avvalgi bergan intervyularingizda o'zga sayyorada 120 ta farzandim bor degan edingiz. Ha, to'g'ri aytganman. 100 tasi o'g'il, 20 tasi qiz. Hammasi milliarderlar. Milliarder odamlar. Mana men kecha o'sha 18-yilda may oyida borganimda bolalarning o'sha qo'lida 10 milliarddan puli bor. Bizda plastik ishlaydi, ha? Shu plastikda shunday olib, nimaga, tam o'zlarini kompyuterga soladilar, pul bizdan pulni yechib oladi. Ularda unaqa narsa yo'q. Ular shu magazinga kirilgan hamma upakovka. Shunday ko'zingizga qaysi narsa yegingiz kelsa, shunday olib chiqib ketaverasiz. Men podshoh bilan magazinga yetalab kirishdi. O'sha joyda men ko'nimga yoqqan bir ikkita pechinni oldimda, pechinnini olib chiqib kelayotganimizda qo'limdagi bir 2 metr eshikdan chiqqanimdan keyin qo'limdagi o'zlariz jiringlar bor. Shu payt podshoh yugurib kelib qo'limni ko'rib, "Ha, biz olgan narsani yechib olibdi." dedi. Qanaqa yechib oladi desam, aytdiki, bizda klik tizimi ishlaydi. Hammasi narsa kompyuter orqali bo'ladi. Demak, yaptı. Chimaldor aka, o'zingiz sayyoradagilar odamlar ham musulmonmi ular ham qanaqa? Dini nima ularni? 200% desangiz ham, 500% desangiz ham hammasi Qur'on. Ha, Qur'on kitob o'qiydi endi. Qur'on. Musulmon, musulmon o'sha ular o'sha 18 ming olamni birinchi yaratilgan joy. Ha, ular birinchi yaratilgan, keyin odamlar keyin yaratilgan. Keyin bizni sharlar yaratilgan bo'lishi mumkin. Demak, endi muxlislar keyin ba'zi bir diniy domlalar ham savol berishganda, bu inson asli musulmonmi deb sizni so'rashyapti. Siz o'zingizni musulmonmisiz deyishyapti. Alhamdulillah musulmonmiz. Ayshi O'zbekistonda yashab musulmon bo'lmaydi. To'g'ri. Payg'ambarimizga iymon keltirgansiz. Albatta. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga. Endi bizga yoshidan o'rgatishadiki, ana payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam oxir zamon payg'ambari deb o'rgatishadi yoshlikdan. To'g'ri. Oxir zamon payg'ambari. Endi u kishidan oldin qancha ming payg'ambarlar o'tgan bo'lsa ham, jannatni uch eshik darvozasi uyoqda tursin, o'sha ko'pchiligi dasha arshaloga ko'tarila olmasdan yerda o'zlarini o'sha xudo tomonidan topshirilgan vazifalarini bajarib o'lib ketishgan payg'ambarlar. Bir nechta qo'l bilan sanoqli payg'ambarlar jannatni ko'rishgan, xudoni ko'rishgan. Siz uchinchi jannatga chiqdim deyapsiz. Albatta. Endi oddiy insonsiz. Oddiy inson bo'lib turasiz. O'sha uchinchi jannatga borganimizni kim aytyapti? Masalan, men bilmayman, qayerga borganimni. Bu yerda 3-chi darvozaga kirgandan keyin Jabroil alayhissalom, Xizr alayhissalom, keyin odam ota. Mana shu 3 chalasi sizni kutib oladi. Men, yana bir ayol, yana bir qiz, xullas qilib 5 ta odam shu tarikasida o'sha jannatga olib oldi. Jannatga olib borganda birinchi daraza ham o'zidan-o'zi ochilarkan, ikkinchi deri nima ham o'sha odam borayotganda ochilarkan. Uchinchidan uyog'iga o'tib bo'lmasa. Uchinchi darvozadan uyog'i Allohdan yaqasi. U odam yer ketadigan yer o'taman desa. Endi shunaqa deb tushuntirdim men. Ko'rganim yo'q. Endi biroq o'sha yerga borganingizdan keyin biz bilan 5 kishi u yerdan 3 kishi o'zlarini tanishtiryapti. Men Xizr alayhissalomman deydi. Endi men o'sha jannatda ko'rdim, buni beda ko'rmaganman, yerimizda ko'rmaganman. Nur, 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 nur Germain. Nur, sen nur. Nur, nur, espèce de maïs. Nur par grand mythe. Nur, nur, nur Germain. Строили новый дом. Здесь у нас печка, а здесь будет телевизор.